Bu yerdə seni yığılıb kütüb alışmaydı deyəndim. Seni heç gəldə çıxıştırışmaydı. İndi isə barımdan qoran yoxşur. Yenə bir stakan içəyə kəyin gitəmən. Salam, doqmiyə. Mənki xoğazır yordamın cüda zarur. Mənki qara qoramcə. Özünki başqasın doq. Yaxşı, onda küçüştəl çıxıya məcburman. Tura qalp yanıstə. Oh, tırnaqların kiçirəyib qalqıma. 40-dan oshgani yo'q, voy suvsar uchun oddiy hol. O'zgun kelyaptimi? Tashqara basharingdagi iflos og'zing bilan nafas olishga ulgursang bo'ldi, eshitilib. Bor budimdan ayrilish arafasida turibman. Kirib ketding desa. Dunyoyingga vayron bo'lay deb tursa-yu, senga baribirmi? Yana qaytarchi? Bu yovvoyi suvsar butun dunyoni larzaga solgan. Kimni o'ylayotganingni aytasam yo eslatib yuboraymi? Asabimga tegma tashqari. Men dunyoni qanday qutqarib qolishni bilmayman. Lekin sen bilasan. Menga ishon. Men ortiq qahramon emasman. Sen X odamsan. Sen X odamlardan birisan. Kuchim ichimga sig'may ketyapti. Yigitlar juda ahmoq bo'lishadi. Men mana shuni aytayotgandim. Shakllantirilgan kadrlarning davomini. Bilasanmi yo tirik qolasanmi, kim biladi deysan? Ishga kirishamiz. Ishga kirishamiz. Deadpool va yovvoyi suvsar. Kokain ichasanmi? Hoy, kokain fikrini ichishni taqiqlagan narsalardan biri. Unda Bolivianchi kunchi, ular hamma to'g'rini bilishadi. Ularning ro'yxati bor. Hatto qor bo'roni hammi? Hatto disko kukunini ham, oqtalnikasi. Hatto Forest Bumpni ham. Bola yasashni istasanmi? Ha, lekin yasolmayman.